Hamma salom do'stlar, sizlar bilan Telefon Gaming kanali. Bugungi videoda biza 50 kun survival degan video imzolamiz. Qani bo'lsam videoga ketdik. Xo'p, qani videoni boshlaymiz. Sizlardan o'tgan safargi videoyimda aytgandim, nima edi? Просмотр yaxshi qilib tursanglar, yangi videolar tez-tez chiqadi. Mana men va'damda turibman. Sizlar ham endi layklarni bosib, просмотр ni yaxshi qilib turinglar, iltimos. Bugungi videoda o'zi 50 kun выживание qilishimiz kerak, bitta ham o'lmasdan. Halitdan ochiqyapti. Tez-tez daraxtlarni chopib olib, endi bilmayman, necha kungacha yashayman, o'zim ham bilmayman. Hali uncha-muncha yashab ko'rmaganman. Mana tez-tez daraxtlarni chopamiz. Mana buni ham chopib olsak. Tez-tez chopmayapti-da. Asab buzib. Yana shu qanaqa videolar chiqishini xohlaysizlar? Kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat 60 ta obunachi uchun. Tezroq endi 100 ta bo'lamiz. Qichchu qilib, yaxshilab qilib tez-tez bunday qilamiz. Verstakka yasaymiz. O'tirmasa-da, Hop, buni bunday qilib, bunday qilamiz va antiga toshlarni olib olamiz. Sizlar masalan Minecraftda necha kun yashagansizlar o'lmasdan? Shuni kommentariyaga yozib ketinglar. Xo'p, ana endi yana mana bularni tez olamiz. Yana bitta bo'ldi, yetsa kerak. Hamdan bitta, bundan, bundan. Yana nechinchidir kundan o'rtoqlarim qo'shilishi ham mumkin. Xohlasanglar kim qo'shilishini aytaman. O'shanga ovoz berasizlar, xohlaganinglarni olib chiqaman. Misol uchun Crafter Boy o'rtog'im. Xohlasanglar o'shani ham olib chiqaman. Xohlasanglar boshqa o'rtog'imni ham olib chiqishim mumkin. Bitta ko'mir olamiz. Tez-tez maktablarga ham borib kelibsizlarmi? Maktab ham boshlandi. Bundan keyin tez-tez videolar chiqishni boshlaydi. Yana misol uchun kim reklama qilib berishimni xohlaysizlar? Kommentariyaga yozib ketinglar. Faqat obuna bo'lgandan keyin menga reklama qilib berishni so'ranglar-da, bo'lmasam uncha bo'lmaydi. Men ham obunachi yig'ishim kerak. Tezini bilan olamiz. Yetsa kerak-a? Yetadi, bo'ldi. Ketdik. Endi sekin ketamiz bu yerdan. Bitta, ikkita qo'yib, tez-tez. Moblar yo'qmikin-a? O'zi anaqani. Ikkinchisi turibdi. Nima balo bu? Ikkinchisi tursa ham u ana. Qo'y bo'lsa ham ovqat tushmaydi-yu, ne bo'ladi. Anatdan anu. Kaminya. Anaqa beravermasin yana. Afterski tushmasin. Nima balo bu? Namcha tez qoron. Namcha tez ochyapti. Yo-ma-yo. Ovqat yo'qmi nima? Birinchi kunda o'lishni istamayman. Tez-tez yur. Voy. Yo-ma-yo. Hech qayerda yo'qmikin-a? Mol ham yo'q hech qayerda. Ya'ni sigir. Adashib ketdim. U anta tovuq bor ekan, tovuq. Yana bitta challenge olmoqchiman o'zi. Hamma chanklarni birinchisiga tushirib qo'yib, hammasini o'ynaydigan. Xohlasanglar o'shani ham videosini olaman, kommentariyaga yozib qo'yinglar. O'tgan galgi videomda 5 ta like kelibdi. Rahmat o'sha 5 ta like uchun ham. O'sha bu safar endi 10 ta like yig'ib bersa, keyingi o'sha hozir aytgan videoyim chiqadi. Shuni endi yig'ib qo'ysa qiyinmi? Yig'aylik-da endi. Bitta daraxt yana bitta chopib kelamiz. Tez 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 tez. Anta ovqat pishsa tez tez bo'ldi. Anta qo'y bor ekan. Qo'yni ham chopib kelamiz. Cho'chqa? Ne. Cho'chqani biz yemaymiz. Cho'chqa harom. Bo'ldi. Tez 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 oling. Sizlar Roblox o'ynaydiganlar bo'lsa, agar oranglarda post qo'yganman yoki mana shu videoni kommentariyasiga nikinglarni yozib ketsanglar, o'zim друзья tashlayman. Bahonada ismimni ham bila olasizlar. Xohlasanglar birga Roblox o'ynaymiz, lekin Robloxda video chiqara olmayman. Sababini postimda aytganman. Chunki bu telefonda bitta video qilsam, mana shu kanalim bo'lsa, boshqa telefonda o'ynayman. Tushundinglar degan umiddaman. Uni o'zi nechta ovqat bo'libdi? Bo'ldi. 3 ta. Anaqa qo'y go'shti, bitta kon bor ekan. Temir chiqsa zo'r bo'lardi lekin. Bu yaxshi. Tez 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 tez. Videomiz 13 minut 10 minutlik bo'ladi. Bundan keyin qism-qismli bo'lib ketaveradi hammasi. Shu qo'y yomon yoqmayapti. O'ldiraveramiz, endi ketaveramiz. Qaniydi ovqatim? Yomon tez ochyapti. O'sha aytgan nimada challenge'imda ovqat ochmaydi, chunki anu bo'ladi-ku, hammasini birinchisiga tushirib qo'ysa, buni ham birinchisiga tushirib qo'ysa, ovqat ketmaydi. Bilsanglar agar. Xohlasanglar kanallarni ham edit qilib berishim mumkin. Xohlaganinglarcha, короче, kanalga obuna bo'linglar. Mana och. Ketdi, ketdi, ketdi. Hamdagi narsani ham olamiz, ketdi endi. Давай yugur. Aytoqdilar. Shu yerdan bitta yotoq yasab olamiz. Yotoq. Yotoq yasaymiz, yotoq. Hop. Kanalda 60 ta obunachi bo'lgan. Hammanglarga rahmat yana. Yo, nima yugurmaydi bu? Mayli. Uni o'sha videoda aytib qo'ya qolaman. Maqsad. Tez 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 tez. Chop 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 chop. Wow, ko'rib o'tiramizmi? Ya. Vaqt cho'zilib ketadi, video cho'zilib ketadi. O'ylali. Sizlarga skinda o'ynashimni xohlasanglar, ana Minecraftda skinda o'ynashimni xohlasanglar, bitta Minecraft bor edi. Lekin uni yozuvdim birinchisida, keyin topolmayapman. O'sha skin qo'shadigan Minecraft bilsanglar, o'sha Minecraft menga yozib yuboringlar agar bilsanglar. Bilmasanglar shart emas. Testga oq narsani ko'rdinglarmi? Nima edi? Herobrine. Voy, voy! Yama-ya! Xohlasanglar shu joyini edit ham qilib yuboringlar-da. Ikkita creeper, ikkita. Voy! Plasma akallari. Hammangni bitta-bitta yirtaman. Ketaver. Aka. Ke portlat. Yo, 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 yo. Birinchi kunda bo'lsin. Xo'p, qani? Birinchi kun ketdi. Hoppa, bo'ldi. Endi ikkinchi kunimiz boshlandi. Anti creeper bilan kamoyasiyman ketdi bu yoqqa. Ko'proq. Mana yoqqa. Voy! Foydali. Lekin sezmadim, to'g'risi qo'rqib ketdim. Baqirganim uchun uzr. Mana tovuq o'ldiramiz bo'ldi keyin. Bitta kon bo'lsa agar anaqa bo'lardik-da. Qani ani? Bo'ldi. Mana bularni ham olib boraylik. Voy! Bu Creeperga rahmat. Yozib qoldiringlar. Creeperga rahmat deb. Mana toshga o'lab ber, toshga o'lamoqchi edim. Ё-моё! Lekin yomon. O'lib ketsam, shuncha video ketadi. 50 kun yashayman men baribir. Hozir men baribir 50 kun yashayman. Ну, 10 kun yoki 5 kunlardami qo'shilishi mumkin o'rtoqlarim. Qo'shib birga o'ynaymiz-da. Yana qani ekan? Iloji boricha mana shu spawndan qilish kerak. Mana shu yerdan ketaver, mana shu yerga. Короче, mana shu yerdan qilamiz и sayohatlar ham qilib yuboramiz, farqi yo'q. Tez, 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 tez. Iye. Ko'rasizlarmi shuni? Herobrine bor bu yerda. Eto, mana bitta oq narsa chiqdi, mana bitta Herobrine ni o'xshaydi, bilmayman. Manimcha, hammada chiqsa kerak bu narsa. To'g'rimi? Yomon tez ochyapti qorin. Ya bo'lmasa steak, steak, steak. Steak to'qroq bo'ladi. И yana yaxshiroq zo'r baza quramiz, o'rniga qovoqlarni ham olib kiraman. Tez, tez. Shunaqa qilib kanalga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Ko'p aytaman, videoyimni necha yuz mingtadir odam ko'ryapti, lekin hech qaysi obuna bo'lmayapti. Nimaga obuna bo'lmaydi, bilmayman. Obuna bo'lib qo'yinglar-da. Mana mingta bo'lgim keladi. Yo, mana qaniydi ana pechka? Uni ekan. Mana uni qaranglar. Shlemcha. O'ldiraymi? Bu yoqqa. Voy, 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 voy. Tura qol, tura qol. Kerak emas bizga. Kerak bo'lsa darajasi kerak bo'ladi. Boshqa hech narsa kerak bo'lmaydi. Hop. Do'stlar, videoni o'chiradigan vaqtim ham bo'lib qopti. Kanalga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. 100 ta bo'lishimga ozgina qolgan. Obuna bo'lib qo'yinglar. Жалками? И o'rtoqlarimni ham kanali bor. Ну, kanallarni reklama qilish kerak bo'lsa, o'zimga yozib qo'yinglar. Men sizlarning kanallarni reklama qilib beraman. Obuna bo'lganinglardan keyin reklama qilib berishim mumkin. Hammaga xayr. Sizlar bilan Telefon Gaming bo'ldi.